Mendeleyev jadvalini kim o'ylab topgan? Munisa Rizayeva. Eng sevimli san'atkoringiz kim? Nasafiy. Ya qo'yinglar, endi men javob bermay qo'ya qolay, hozir men ham temaga kirib ketaman. Ya'ni soch sarib oladi, kim bo'lsa. Nasafiy. Qaysi davlat qo'shiqlarini mazza qilib o'g'irlaysiz? Hindlarniki misol uchun, turklarniki, arablarniki. O'zingizni qaysi mult qahramoniga o'xshatasiz? Yalmog'iz kampir. Dizayn jamoasidagi o'zingizga yoqmaydigan kishilarni sanab bering. Sadilla Fatullayev, Qobil Karimberdiyev, Abdurahmon Mavlonov, Dajjaddin Musabekov. Beyga qo'shig'ingizdan bir ikki qator hikoya qilib bering. Oq choynikki ko'k qopqoq, ko'k choynikki oq qopqoq. Asosan kimlar bilan ulfatchilik qilasiz? Bruce Lee, Jackie Chan. Sochingizni nimada yuvasiz? Qaymoq. Qatiq. Aktyor bo'lmaganingizda kim bo'lar edingiz? Stayanshik. Yolg'on gapirishga uyalmaysizmi? Yo'q. Kanizaxon, tayyor turing, siz uchun juda ham oson savol. 2 karra 2 nechchi? Bilmadim. Toshkent teleminorasi, ya'ni telebashna qayerda joylashgan? Fransiyada. Mabodo mazangiz qochib qolsa kimga murojaat qilasiz? Elektrosvetga. Chanqagan paytingiz nima ichasiz? Benzin, solyarka. O'zingizni qaysi mult qahramoniga o'xshatasız? Gargamel, Papay. Jahongir Fozilxonovni biror marta jonli qo'shiq kuylaganini eslay olasizmi? Men to'g'risi esimda yo'q. Oskar mukofotini kim kashf qilgan? Temirchilar kashf qilgan. Javlon Shodmonov birinchi suratga olgan kino bu? O'rgimchak odam. Qiziqchi bo'lmaganingizda kim bo'lar edingiz? O'g'ri, ke Alfons. Dizayn jamoasi chiqmaganingizda qaysi jamoada chiqardingiz? Barselonada. Titanik filmida bosh qahramon rolini ijro etgan aktyorning ismi? Alisher Uzoqov. Sitora guruhini qaysi mult qahramonlariga o'xshatasiz? Zumrad, Qimmat. Keyin Qimmat olasi bor-ku, qo'shilar axtirib, hatto xolim. Qo'shiqlaringizni hech kim eshitmasa ham sizga farqi yo'qmi? Farqi yo'q.